bismillahir rohmanir rohim shayx mustafa adabiy hafizaullohning al jami fi nisa kitoblarini sharhida davom etyapmiz bugun yigirma sakkizinchi aprel ikki ming yigirmanchi yil ro'za boblariga yetdik birinchi mavzu ramazon kechalarida kishi ahli bilan jimo qilishi mubohligi ya'ni islom avvalida qaytarilgandi bu narsa keyinchalik muboh qilindi الله تولات هذا، أُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ، هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ، علِمَ اللهُ أَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَخْتَانُونَ أَنفُسَكُمْ فَتَابَى عَلَيْكُمْ وَعَفَى عَنْكُمْ، فَالْآنَ بَاشِرُوهُنَّ وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللهُ لَكُمْ، رُوزَكِي تَلَاردَا، رَفَس، أيَا الل xunuk bir ishlar degani asl lug'atda xunuk bir gaplar degani masalan uyatlik ishlar degani uyatli gaplar degani olloh juda yam hayolik zot hayi uni ismlaridan biri shuning uchun ham qur'onda ana shu qo'shilish yoki jimo degan narsalarni ishlatmayaptida rofas degan so'zni ishlatyapti qarang mana uyatli ishlar uyatli gaplar degani ya'ni o'sha ramazon kechalarida xotinlaringga qilishinglar muboh qilindi ular sizlarga libos sizlar ularga libossizlar ya'ni libos degani bir birini yopadi bir biriga ehtiyoji bor masalan odamni kiyimga qanaqa ehtiyoji bor ha kiyim uni qanaqa aybini yopadi mana er xotinga xotin khotun erga ana shunaqa ehtiyoji bor bir birini aybini yopadi kamko'sini to'ldiradi ya'ni olloh bildiki sizlar o'z nafslaringga xiyonat qilib qo'yasizlar ya'ni o'z nafsingga xiyonat qilib qo'yasan degani ramazon kechalarida qo'shilib qo'yadi baribir odamlar sabri yetmaydi kechalari endi bir oy qo'shilmay yurishga sabr yetmaydida endi shuni yani olloh bildi shuning uchun ham sizlarga olloh yengillatdi sizlarni af etdi endi ular bilan tegishaveringlar xotinlaringga va olloh sizlar uchun yozgan narsani istayveringlar ya'ni nima degani bu olloh sizlar uchun yozgan narsa degani ba'zi ulamolar aytganki ya'ni, yani farzand ya'ni olloh bergan farzandni istayveringlar beradigan farzandni qo'shilishdan asosiy maqsad shuda chunki o'zi ya'ni farzand ko'rish xullas mana shu oyat bilan ramazon kechalarida ayoli bilan birga bo'lishi muboh qilindi bu oyatni sababi nuzli bor imom buxoriyda keladi baror roziyallohu anhudan u kish aytganlar muhammad alayhissalom ashoblari agar bir kishi u zamonlar avval zamonlarda ro'zador bo'lsa iftor hozir bo'lsada iftor qilishdan avval uxlab qolsa agar shu kecha ham keyin u kechadan keyin kelayotgan kunduzi ham to kechga kirmaguncha ovqat yeyishi keyin harom bo'lardi ya'ni avval ro'za shunaqa bo'lganki masalan hozir shom bo'ladiyu mana iftor shom bo'lganda agar iftor vaqti bitta odam uxlab qolsa iftor o'tib ketib qolsa bo'ldi tamom yesang shom vaqti yegin edi uxlab qoldingmi shom vaqti bo'ldi endi shu bilan yemaysan endi kechqurun ham yemaysan ertaga saharlikda ham yemaysan shu bilan ertaga iftorda yeysan ana shunaqa bo'lgan xotini bilan qo'shilish ham ana shunaqa bo'lgan iftor vaqtida og'izni ochgandagina xuftongacha va uxlamaguncha ovqat yeb olish muboh bo'lgan shom bilan xubtonni o'rtasidagina qisqasi ya'ni iftor muboh bo'lgan shom bilan xuftonni o'rtasidagina yoki uxlab qolguncha ya'ni shom vaqtida endi ana shunda ibn sirmatul ansoriy degan bir sahobiy ro'za tutgan iftor bo'lgandan keyin xotinini oldiga kelganda ovqating bormi degan bechora u ishlab charchab kelgan bo'lgan deyilgan ya'na xotini aytganki yo'q ovqatim yo'q edi endi tayyorlayman degan borib hozir senga bir ovqat topib kelaman degan endi yo'qchilik shunaqa darajada bo'lganda mana biladiku masalan eri keladi hozir ro'za lekin endi yo'q bo'lgan ovqati narsa qilib o'zi ko'chadan bir narsa olib keladi deb o'ylaganda u xotin ham eri ham qo'rqi kirib kelgan hechnarsa olib kelolmagan ko'chadan endi xotin chiqib ketdi o'zi izlab bir narsa olib kel erimga deb u kun bo'yi ishlagandi o'zi bechora charchab qolgan endi yana shom vaqti kelganda xotini ovqat topib kelgancha ko'zi ketib uxlab qolgan mana uxlab qoldi endi bo'ldi iftor yo'q endi saharlik ham yo'q endi ertaga iftor qiladi shu bian xotini kelsa qarab turib unga aytganki ha qurib ketura uxlab qoldingmi degan ya'ni bildganda endi yonmaysan endi bechora men senga ovqat olib kelibma degan endi haligi sahobiy o'zi kechasi charchab kelgan uyiga ovqat yemadi qorni ochdi kechasini o'tkazgan bir narsa qilib uxlab qolib erta tongda ham ovqat yegani yo'q saharlik qilgani yo'q kunduzini yarmiga borib hushidan ketib qolgan charchagandan keyin mana bu narsa payg'ambarimiz alayhi vasallamga zikr qilishgan ana shunda oyat tushgan sizlarga mana ramazon kechalarida ayollaringga teginish ham muboh qilindi deb keyin oyatni davomida sahobalar shu oyat tushgan paytda qattiq xursand bo'lib tursa keyin davomi tushdi endi yeb ichaveringlar bomdodgacha uxlasanglar ham ya'ni qubtonni o'qisanglar ham mana hozir o'zimiz bilgan ro'za endi shunda tushgan uxlaysizmi shomdan keyin qo'shilasizmi xotiningiz bilan xubtonni o'qiysizmi nima qilsangiz ham mumkin bomdodgacha yeyveringlar ichaveringlar toki oq ip öp, qora ipdan ayrilguncha ya'ni osmon gumbazida shafaq chiqquncha degani bu buni aytganmiz fi darslarida de. xullas mana shunday keyin mana kechasi bilan saharlikkacha yeb ichish ham ayoli bilan birga bo'lish ham muboh qilindi yani sahih imom buxoriyda kelgan bu rivoyat yana bir qissa mana imom buxoriyda keladi bu ham baro ibn baro roziyallohu anhudan ro'za ramazon tushgan paytda avval ayollarga ramazon bo'yi yaqinlashilmasdi ramazon bo'yi ya'ni buni hozir zohiridan chiqadiki yeb ichish faqatgina shom bilan xufton o'rtasida muboh ediyu lekin xotin o'shanda ham muboh bo'lmagan xotin bilan qo'shilish ramazon bo'yi o'ttiz kun umuman mumkin emas bo'lgan lekin ko'p erkaklar o'ziga o'zi xiyonat qilib qo'yardi o'shanda o'n kun chidaydi o'n besh kun chidaydi odam ko'ziga qon to'lib teginib qo'yadida xotiniga ya'ni ana shunda keyin olloh oyat tushirgan olloh bildi sizlar o'zliglarga o'zinglar uzdeyiler, xiyonat qilib qo'yishinglarni shuning uchun sizlarni endi mana tavbalaringni qabul qilib af etdi degan oyat tushirgan manka aytgan ekanlar buni tafsirida olloh tomonidan musulmonlarga ruxsat keldi ishni yani, avvalidagi islom avvalidagi ish yengillatildi birlari iftor qilsalar unga yeb ichish va jimo ham degan ekan kasir ba'zilar jimoni qo'shmagan ya'ni xubtongacha halol edi yoki uxlab qolguncha halol edi agar qachonki uxlab qolsa kishi yoki xubtonni o'qib qo'ysa keyin unga yeb ichish ham jimo ham harom bo'lardi o'sha kechasi bunda juda qattiq mashaqqat topdi sahobalar oyatda aytilingan uyatlik ishlardan maqsad jimo deyaptilar mana buni ibn abbos ato mujohid said ibn jubayr tovuz solim abdulloh ibn umar amr ibn dinor va uh, hasan qotadi va hokazo boshqa sahobalar aytishgan mana ho'p tushunarlik endi savol tug'iladi nima uchun avval harom qilib shu ishni işte, keyin yengillatib berilgan ho'p yengillatilar ekan avvaldan yengillatib qo'yilsa bo'lmasmidi odamda bir hislat bor bir narsani qadriga yetishingiz uchun bir o'shani sizdan olib qo'yilish kerak odam bo'lmasa qadriga yetmaydi tushunyapsizmi masalan bir narsani agar sizda doim qo'lingizda turaversa o'sha narsa qadri qolmaydi qachon sizni bir olib qo'yib mahrum qilinadida keyin sizga berilsa keyin qadriga yetasiz an o'sha narsani masalan qamalib chiqmagan odam ozodlikni qadriga yetmaydi ota onasi o'lmagan odam ota onani qadriga yetmaydi va hokazo ana shunga o'xshab odamzodda shunaqa xususiyat bor agar islom boshidan masalan ro'za hozir biz bilgan kayfiyatda tushgan bo'lganda shu ham odamlarga bir qiyin tuyulib ketgan bo'lardi olloh qarang qanaqa tarbiyalagan odamlarni qiyin qilganda birinchi keyin yengillatuvdi endi hozir biz bilgan ro'zaga xursand bo'lib ketdi odamlar ey alhamdulillah deb mana ko'ryapsizmi olloh bandasini qanaqa qilib ibodat qildirtiradi shukur qildirtiradi aslida bo'lardi shundoq tashlab qo'ysa hozirgi bilgan ro'zamizdek qilib unda odamlar shukur qilmasdi endi hozir bunday qaraysizda e alhamdulillah shunaqa ekan ro'za mana deysiz xuddi shunga o'xshab masalan namoz ham ellik mahal namozni birinchi farz qildida olloh keyin besh mahalga tushirdi ha besh mahalga tushar ekan ha a nimaga boshida ellik mahal qildi hech kim o'qimadi ham qiziq joyi to'g'rimi ellik mahal namozni hech kim o'qimadi ham rasululloh o'zi tushguncha o'zi besh mahalga tushib qoldi dunyoga tushguncha yerga nimaga unda ellik mahal qildi boshida ana shu biz qadrga yetishimiz uchun ha shu har safar o'ylasak ey alhamdulillah deysiz besh mahal namozni zo'rg'a o'qiyapmiz hozir ellik mahal bo'lganda nima qilardik tasavvur qilyapsizmi har bir besh daqiqada bir namoz o'qish kerak bo'lib qoladida yoki har bir yarim soatda bir to'g'rimi bir kunda yigirma to'rt soat bo'lsa har yarim soatda bitta namozga to'g'ri kelib qolardi namozni o'qiganingizcha o'zi bir o'n daqiqa vaqt ketadi o'n daqiqa dam olasiz da yana namoz o'qishingiz kerak ana shunaqa bo'lib qolardi iomi buni birov nima boshqa ishi yo'qmi uxlab bo'lmaydimi ovqat yeyilmaydimi hojatga kirilmaydimi ish qilinmaydimi boshqa hali xotin bilan qo'shilinmaydimi yashab bo'ladimi tirishda bir kunda ellik mahal namoz o'qib bo'lmasdi yashab ha ana shuni olloh endi ha ko'rdinglarmi alloh qodir edi endi shuning uchun hozirgisiga shukr qilinglar deb keyin birinchi shunchuan qattiqrogin tshrib keyin tushiradi ya'ni keyingi mavzu ibahatul soima ro'zador erkak ayolga er xotin bir birovni o'pishi bir birovga teginishi muboh ro'zaga ta'sir qilmaydi u narsa o'pishligimi ushlashligimi o'ynashishimi birov birov bilan o'sha jimo qilmasa bo'ldi buni hech qanday ta'siri yo'q imom buxoriyda hadis keladi osha roziyallohu anhudan payg'ambarimiz sallallohu vasallam o'pardilar teginardilar ro'zador holda lekin shahvatlariga eng moliklaring edilar bu joyni oxirida qo'shib qo'yganlarini sababi rasululloh nafslarini tiyganlar boshqa narsaga o'tib ketmasliklariga kafolat berolganlar osha onamiz bilan ishora qilganlarki sizlar endi bu narsaga kafolat berolmasanglar qilmanglar o'plib ushlab xotinini quchoqlab keyin boshqa narsaga o'tib ketib qolmoqchi bo'lsa qilma bu ishni degan chunki inson o'ziga kafolat berolmaydi rostdan ham xususan yosh bo'lsa masalan ya yoki yangi kelin kuyov bo'lsa masalan odatda bir birovga hali to'ymagan u aniq o'tib ketib qoladi boshqa uh, uh, ishlarga shuning uchun ham hozir rasululloh oysha uh, onamiz aytyaptilar rasululloh shahvatga eng molik kishi edilar deganlar lekin asli zarari yo'q ekan nafsiga kafolat beradi shundan olib bazi ulamolar chollarga mumkin yoshlarga mumkin emas degan xotinini o'pishi quchoqlashi ro'za vaqtida chunki yoshlar o'tib ketib qoladi boshqa ishga degan uni cholga yoshga qaytlashlikka hojat yo'q nafsga qaytlasa to'g'riroq bo'ladi kafolat berasanmi yo'qmi nafsingga shunga qarab bilganingni qilaver odam buni masalan o'zi tajribadan biladiku xotiniga qarasa ushlasa o'psa shuni bilan keyin ko'ziga qon to'lib boshqa hech narsa ko'ziga ko'rinmay to'xtamaydigan bo'lib qoladigan odam bo'lsa qilma bu ishni deyiladi umuman xotininga qarama ham kerak bo'lsa ro'za vaqtida deyiladi o mana bir rivoyatda keladi yana oisha roziyallohu anhudan rasululloh sallallohu alayhi vassallam ro'zador hollarda ba'zi ayollarini o'pardilar degan ekanlarda de keyin o'zlari kulibyuborgan ekanlar ha demak o'zlari bo'lganlarda de osha onamiz eslaganlarida kuliblarya imom muslimni rivoyatida keladi oysha roziyallohu anhu aytganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ro'za oyida o'pardilar ro'za oyida deyotganlarini sababi a nafl ro'za deb o'ylama ha nafl bo'lsa kerakda shuning uchun mumkin yo'q ro'za oyida deyaptilar ya'ni ramazonda ramazonda o'pard deganlar endi o'padi deganda bu yerda haligi qizini o'pgandek peshonasidan o'pmaydi albatta yoki yuzidan labidan o'pish gapirilyapti ba'zilarda bu yerda shubha kiradi axir labidan o'psang deydi sulak bor seni sulaging e, su, seni ichingga o'tadi boshqa deydi sulak ovqat emas yoki suv emas u odam o'zini sulagini ham yutadiku nima yani farqi bor birovni bo. sulagini nima o'zinikini yutdi nima buinia farqi bor keyin masalan tahorat qilganda ogizni chayasizmi hozir keladi umar roziyallohu anu shunday deganlar rasululloh slohu alayhi vasallam mazmaza qilasanmi tahorat qilganda deganlar og'izni chayasanmi ha siz og'izizni chayganingizdan keyin tupurib tashlagan taqdiringizda ham og'zizda o'sha suv qolmaydi deya olasizmi ha uch marta tupurib tashlagan taqdiringizda ham og'zizda o'sha suv baribir qoladi miqdori to'g'rimi shuni yutasizku hop xotinni o'psa ham qancha o'tadi o'tsa shu o'tadida o'tgani mazmaza qilganda qolganchalik miqdor o'tadi buni hech suv yutgandek hukmida emas bu narsa shuning uchun ham umuman ro'zaga ta'siri yo'q deyilngan ho'p kimdir aytadiki endi mazi chiqib ketishi mumkinki boshqa deydi mazi buzmaydi ro'zani mazi ro'zani buzmaydi ya'ni shahvatsiz chiqadigan yani, suyuqliklar erkakdan bo'ladimi xotindan bo'ladimi endi bu yerda bir tanbih bor ibn hibbon maoriil zaman kitobida keltirgan ekanlar bir rivoyat payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oysha onamiz aytgan ekanlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mening yuzimdan biror joyiga ham hatto teginmasdilar ro'zador holatimda degan ekan oysha onamiz bu endi munkar lafs rivoyat ya'ni zaif yuqoridagi sahih rivoyatlarga teskari rivoyat chunki hozir yuzimni ham bir joyga teginishni işte qo'ying deyaptilar deyaptilarku sahih buxoriyda kelyapti sahih muslimda kelyapti shkelyapti bu hozir yuzimga ham teginmasdiz deyaptilar bu narsa ya'ni to'qma demasak ham munkar ya'ni zaif rivoyat keyingi mavzu hafsa onamizdan kelgan rivoyat mana rasululloh sallallohu alayhi vasallam ro'zador hollarda o'pardilar deyaptilar demak bitta oysha onamizga bo'lmaganmi buni qarang bu hafsa onamiz ham qo'shildilar bu qissaga yani endi tabiiyki bir savolda onalarimiz birovni o'pganini ko'rmaydilar rasululloh salallohu alayhi vasallam to'g'rimi yoki boshqa ayollarni rasululloh boshqa ayolni oldida o'pmaydiku to'g'rimi demak hozir hafsa onamiz masalan rasululloh ro'zador holda o'arda deganda o'zlarini nazarda tutganlar yoki oysha onamiz ham shuni rivoyat qilsalar xuddi shunday o'zlarini nazarda tutganlar chunki bir begona ayolni o'pmaydilarku yoki bo'lmasam boshqa ayollarni oldida boshqasini ya'ni endi buni aytayotganimizni sababi bizga qizig'i yo'q u kimdir o'ylamasin bu yerda endi rasulloh kimni o'pganligini nima qizigi borde bizga buni sababi shundaki bitta oysha onamizdan bo'lgan bu gap deb tana qilishga o'rin yo'q deyapman bitta osha onamizdan emas mana hafs ham qo'shildilar xuddi shunday ummusalama qo'shilyapti endi mana qarang zaynab bin umusalama umusalama roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar mana men rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan to'shakda yotganimda hayz ko'rib qoldim sekin turib chiqib ketdim hayz kiyimimni oldim rasululloh sallallohu alayhi vasallam hayz ko'rdingmi dedilar ha dedim rasululloh bilan o'sha şey yopinchiqqa keyin o'ranib yotdim deganlar va rasululloh bilan u kishi ya'ni umusalama bir idishdan g'usul qilar ekanlar va ro'zador holatda rasululloh sallou alayhi vasallam u kishini o'pgan ekanlar buni kim rivoyat qilyapti qizi usa zaynab rasulullohni robibalari ya'ni qo'llarida tarbiya olgan qiz o'sha zaynab rivoyat qilyapti rasululloh onasini ya'ni u kishini umusalamani ro'zador hollarida o'pganliklarini u qiz qayerdan biladi desa ko'rgandir aybi yo'q birinchisidan ikkinchisidan eshitgandir onasidan onasi endi qizga aytib beradimi u dadasi bilan o'pishganini desa ilm uchun aytib ham beradi uni zarari yo'q ilm uchun aytib ham beradi uni zarari yo'q u qiz bolani haligi buzish deyilmaydi bu narsa ilm bu rasulullohdan qolgan narsa bu boshqa birov bo'lsa ham boshqa gap ya'ni mana sahobalarni boshqalaridan ham kelgan bu narsa endi uchta ayol bo'ldimi rasulullohni ayollaridan oysha onamiz zayna kim musalamo onamiz va hafsa onamizdan bo'ldi uchta rivoyat yana endi boshqa sahobalardan imasud roziyallohu anhu ham kunduzini yarmida ro'zador holatida xotini bilan tegishar ekan ya'ni ushlagan quchoqlagan o'pgan xotinini nima qilsa qilgan jimo qilmagan qolgan hamma narsa nima qilsa qilgan mana yana bir rivoyat keladi masruq aytganlar oysha onamizdan so'radim men erkak kishiga xotinidan ro'zador holatida nima halol dedim oshnamiz jimodan boshqa hamma narsa halol deganlar ha? ishonchli rivoyat bu ham endi bu yerda bir g'alati rivoyat bor ekan odam o'qishga ham hayron o'qimaslikka ham hayron uni e, odamlar to'g'ri tushunishlik kerak ilm uchun o'qib qo'yamiz bu yerda mana abdurazzoh musannafida rivoyat qilgan ekanlar sad ibn molik qo'li bilan ro'zador holatida xotinini avratini ishqar ekan sahih rivoyat bu roziyallohu anhudan endi ro'zador bo'lmaganda xotini ya'ni ya'ni ana ko'pincha endi bu narsani 'sha odamlarga ilm bo'lishi uchun aytyapmiz mana ko'p odamlar khotin mana savol beradiku shunaqa narsani erkak xotinini xotin erini qo'li bilan qondirishi mumkinmi deb mana ochiq dalil chiqyapti mana shu narsadan xuddi shundek mana bir boshqa yana rivoyatda kelgan bir odam o'sha işte, saatga aytgan ekan ro'zador holatda shunaqa qilib teginasizmi e buoq deganda ha asbobini ushlayman ham degan ekan xotinimni degan bu ochiq sahih rivoyat ho'p tushunarli faqat mana ulamolar shart qilgan bu yerda pastda aytilnyapti inson o'ziga o'sha narsada kafolat bera olishligi kerak xotinini ha, shahvati qo'zib ketib uni to'shakka tortib ketsa agar u bilan qo'shilib ketadigan bo'lmasligi kerak yoki o'zini shahvati qo'zib ketib xotinini to'shakka tortib ketadigan bo'lmasligi kerak unda o'sha o'ziga o'zi kafolat berishligi kerak odam kim bu mavzuda mana yana kengroq ma'lumotni istasa ibn hazm rh muhalla kitobiga qarasa bir qancha mana shu haqida asarlar keltirgan ekanlar ho'p mana ikrimadan kelgan shaiydan ro'zador holda o'pish mubosharat degani ana shu o'zi biz bir narsani tushunaylik ko'pincha odamlar mana shunaqa narsalarda dalil bormi dalil bormi deydi shariat biz aytyapmiz mubosharat degan shunaqangi er xotin muomalalarda mubosharatni ichiga ana shu siz so'ralmayotgan hamma savollar kirib ketadi chunki mubosharat nima degani o'zi teri teriga tegishi degani qanaqa uslubda bo'lsa ham olloh harom qilgan o'ringa emasmi A, hayz o'rniga yoki masalan najosat o'rniga qolgan hamma narsa shunga kirib ketadi ya'ni uni mubohligi ho'p mana said jubaydan o'pish haqida so'ralilgan ekan ro'zador holatda u kishi qisi yo'q faqat bu yomonlikni ziyoda qiladi degan ya'n nima degani quruq odamni ya'ni kuydiradi yomonlikn ziyoda qiladi degandan maqsad quruq yomon qiladi o'zingni foydasi yo'q deganda o'pishdan endi shahvating qo'zib qoladida qiynalganing qoladi degan ya'ni lekin zarari yo'q ro'zaga bu narsani endi ba'zilar aytgan ekanki ro'zador holatda o'pishlik bu narsa rasulullohga xos degan ekan bu narsa rasulullohga xos degan ekan ba'zilar nimaga -e desa hozir man sababini tushuntiriladi lekin bu narsaga dalil de yo'q rasulullohga xoslashlikka mana umar ibn abu salamadan keladi u kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ro'zador holatda o'psa bo'ladimi xotinini deb so'ragan shunda rasululloh salllohu alayhi vasllam unga aytgan ekanlar manodan so'ra deganlar kim umusalamadan uusalama kim o'zi unga ummusalama uni onasi onangdan so'ra deganlar hozir tushunarlimi ummusalamani o'g'li umar ibn abu salama rasulullohdan so'rayapti ro'zador holda o'lsa bo'ladimi erkak xotinini deyapti rasululloh aytyaptilar de onangdan so'ra deyaptilar ya'ni onalarini o'pganlarda rasululloh umi salamani ya'ni shunda onasi xabar qilgan rasululloh salllohu alayhi vasallam bunday de qiladilar degan yani. ya'ni o'padilar ro'zador holatda deganlar endi yani, kimdar aytishi mumkin ho'p e, hozir shuni rasululloh endi onangdan so'ra demasdan shundoq u ha deb qo'ysalar bo'lmasmidi ana shu hozir bizga kerak joyi rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqalar ham buni qilishi mumkinligiga ishora qilyaptilar ha deb qo'ysalar kimdir masalan u rasulullohga xos unga xos bunga xos degan gaplarni gapirib qo'yishi mumkin edida Erkekini, işte, şu cidem, şu ki, bu narsani rasululloh fe'l bilan isbotlab hech qanday shubhasiz ekanligini tushuntirib berishni istaganlar shuning uchun ham shu darajada aniqki kerak bo'lsa onangdan so'rasang onang aytadi men qilaman deganday qilyaptilarda ya'ni shunda u kishi aytgan ekanlar umar ibn endi yo rasululloh sizni olloh o'tgan gunohlaringizni ham kelasisini ham kechirib qo'yganda ya'ni sizga endi mumkin bo'lsa kerakda bizdek bechoralarga bir, bir gunohkorlarga mumkin emas bo'lsa kerak desalar asulloh salohualayhi alam u kishiga aytgan ekanlarki ammo allohga qasam men eng taqvodorlaring va allohga eng xushuvchilaringman deganlar xushu qiluvchilaring ya'ni rasulullohdan ko'ra taqvodorroqlik bo'lmaydi hozir bizni bobimiz mana shu haqida ya'ni rasulullohga xos deganlarga raddia mana shu narsa bir rivoyat imom muslimda kelgan rivoyat mana xullas hech kimga u rasulullohga xos deyishga dalil yo'q yana bir rioyatmana abdurazzohda keladi ansorlardan bir kishi xabar qilgan u xotinini o'pib qo'ygan ekan ro'zador vaqtida rasulullohni zamonlarida shunda xotiniga buyurgan bor rasulullohdan so'rab kel degan o'zi uyalganda bo rasulullohdan so'rab kelchi nima bo'lar ekan endi degan shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham bunday qiladi deganlar o'zlarini aytyaptilar ya'ni xotini kelganda eriga aytgan rasululloh ruxsat berdilar degan shunda u eri aytgan ekanki ha endi rasulullohga ko'p narsaga ruxsat bo'laveradi masalan hali to'qqizta xotini bor rasulullohni bizga yo'q ha endi bor sen rasulullohga qaytib bor rasulullohga ayt degan e, ya'ni sizga xosmi bu hammagami haligi xotin rasulullohni oldiga kelgan rasulullohga shuni aytib bergan shunda payg'ambarimizhu alayhi vasallam men eng taqvoliklaringman deganlar ollohni hududini eng biluvchilaringman deganlar mana abdurazzohda kelgan sahih isnot bilan kelgan rivoyat bo'lgan mana keyingi rivoyat imom Malikning muattosida keladi Oyisha binu tolha xabar qiladilar u kishi Oyisha roziyallohu ning oldida o'tirgandilar onamiz mo'ii oldida Oyisha onamiz oldida Oyisha bin tolha o'tirdi. shunda Oyisha onamizni oldiga yoki o'sha Oyisha bin tolhani oldiga eri kirib keldi eri eri kim abdulloh ibn abdurohmon ibn abu bakr ya'ni oysha onamizni jiyani uni eri shuning uchun ham to'g'ri oysha onamiz oldiga kirib kelavergan xullas oysha onamiz hozir jiyanini xotini oysha bin tolha bilan o'tirgan ekanlarda shunda jiyanlari abdulloh ibn abdurahman ibn abu bakr kirib kelyapti ro'zador edi ro'za vaqti bo'lgan ya'ni shunda oysha onamiz unga aytganlar ya'ni jiyanlariga abdulloh ibn abdurahmon ibn abu bakrga a sen ahlingga bir yaqinlashib o'pib o'ynasang bo'lmaydimi xotining bilan deganlar shunda haligi uh, oysha onamizga qarab turib ro'zador holatda o'paymi degan osha onamiz hada deganlar endi oysha onamizni bu yerda qanaqangi ochiq ayol bo'lganliklarini qarangda hozir qaynonalar ha yoki qaynaka e, qaynopalar qaynisingillar akasini shu darajada qizg'anadiki kelin bilan o'ynashishiga yo'l qo'ymaydi hech ajablanasiz ey sen ham bir vaqtlar kelin bo'lgansan ha ering bilan o'ynashib shunaqa yurgansan qo'y nima qilasan yo'q 'shu ko'rmaslik kerak qilmaslik kerak bir hazillashib qolsa ha o'ynashib qolibsan uyalmaysanmi deb haligilarni sqo'lga olaveradi qarasangiz sen ham yosh bo'lgansan yo hali qiz bola bo'lsang sen ham ertaga erga tegasan ba'zan shunaqa qaynisingillar opalar qaynonalar shunaqa qilib kelinga kun bermaydi umuman bir baxtli bo'lmaslik kerak eri bilan o'ynashib kim bilan o'ynashish kerak u hazil huzul qilib kulishib kim bilan ko'chada bitta erkakni de topib kelishkerami yoki ko'chaga chiqib kelib shu g'arizasini ko'chadan qondirish kerakmi keyin kim bilan qilish kerak uni yo'q deydi de, shir etgan ovoz chiqsa ham birdan bosib kiradi xuddiki onalar o'g'liga kundoshdek haligi keliniga yoki qaynopalar ba'zida mana kelinga kundoshdek shu yani poylab yuradi uni hech bir, bir unga haligi uh, kelin akasi bilan uni yoki o'g'li bilan uni hazil huzul qilmaslik kerak oysha onamizni qarang deyapman mana jiyaniga o'rgatyapti ey jiyaniga qanaqa e, erkaksan deyapti xotiningni o'pib o'ynashsang bo'lmaydimi xotiningni deyapti endi yani sezganlarda oysh onamiz bechora kelin xafa bo'lib o'tiribdi eri un bilan hazil huzul qilmagan o'pmagan boshqa qilmagan uni ro'za vaqti bo'lgan ekan qarang haligi ham endi ro'zada bir oy umuman to'shagini alohida qilib olgan bo'lgan bo'lsa kerak endi ana shu uchun ham oyshaonamizatyaptiar mana o'psang o'ynasang bo'lmaydimi xotining bilan deyaptilar u xotini kim oysha bi tolha o'sha namoz oldida o'tiribdi hozir tolihani qizi bo'lgan oysha u ham ajablanib u erkak so'rayapti jiyanlari oysha onamizdan abdulloh abdurahmon abbakr ro'zador holatda o'pamanmi deyapti bu degani dalilki o'pmay yurgan bo'lganda demak rostdan ham bu kelinchak shunga xafa bo'lgan mana oysha onamiz shunda ha deganlar nima qilbdi deganlar mana aytdik oysha onamiz rasululloh bilan o'zlari shunday qilganliklarini rivoyat qilib berganlar ho'p endi ba'zilar bunda yosh bilan qarini ajratgan o'pish o'ynashishlikda buni illatini sababini aytdik yosh odam o'ziga o'zi kafolat berolmaydi degan chol bo'lsa endi u xohlasa ham gohida yaramaydi degan o'sha e, e'tibordan ajratgan ba'zilar bu narsani ba'zilar buni ajratgan cholga ijozat bergan deyapti mana yoshga buni man qilgan bunda ularni dalili abu hurr roziyalohu anhudan kelgan rivoyat bor bir odam payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan ro'zador odam xotini bilan o'ynashish haqida so'raganda rasululloh ruxsat berganlar unga yana boshqa bittasi kelganda shundan so'raganda rasululloh uni qaytarganlar sahobalar aytgan qarasak rasululloh ruxsat berganlari chol ekan qaytarganlari yigit ekan shunda ha demak chollarga mumkin yigitlarga mumkin emas endi biz bir narsani tushunaylik shariatda ibodat yoshga bog'lanadimi ha shunaqa ibodat masalan qirqqa kirgancha mana bunaqa qilasan qirqdan keyin bunaqa qilasan yo'q shariatda ibodat yoshga bog'lanmaydi hech qachon demak biz e, hukmni yoshga bog'lay olmaymiz hukmni illatga bog'laymiz illat degani sababga yosh bo'ladimi qari bo'ladimi rasululloh ko'rganlarki an yosh ko'zi qonga to'lib o'tiribdi qari bo'lsa u xohlasa ham yaramaydi demak illat shu yosh qarilikda emas gap gap nimada odam o'zini tuta oladimi tutaolmaydimi o'sha masalaga qaralinadi ya'ni mana abdulloh ibn abbosdan ham keladi u kishidan so'ralingan ekan ro'zador odam o'padimi deganda de, cholga ruxsat yoshga mumkin emas degan ekanlar de, sahir rivoyat ibn abbos roziyallohu anhu shu illatga qaraganlar va g'olibiy hukmga g'oliban odatda yoshlar o'zini tutolmaydi ya'ni ho'p endi o'pish yoki xotinga teginish ro'zani botil qiladi deganlarni hujjati va bu dalillari sahiy emasligi ba'zilar shu darajada aytgan ekanda o'pib qo'ysang xotiningni ro'zang buziladi teginib qo'ysang ro'zang buziladi degan darajada gapirgan ekan ba'zilar bu sahih emas har xil rivoyatlarni keltiribdilar bu sahih emas ya'ni mana bu sahih emasligiga yana bitta dalil umar umar ibn hamza umar roziyalohu to'g'ri aytsak umar ibn xottob roziyallohu anhudan kelgan rivoyat bor u kishi aytganlar men ro'zador holatda o'tlab ketdim yo rasululloh nima degan o'tlab ketdim ya'ni har xil ishlarni qilib yuborganlar ayollari bilan lekin jimo qilmaganlar nima bo'ladi endi deganlar rasulullohni oldiga borib aytdim yo rasululloh bugun juda katta yomon ish qildim men dedim ro'zador holda o'pdim dedim shunda rasululloh salllohualayhi vasallam aytdilar umarga qarab menga ayt og'zingga suv olib ro'zador holda mazmaza qilasanmi me? dedilar og'zingni chayasanmi ha hech qiqsi yo'q anhu umachayaman rasululloh fama ha unda ha, şunche bulam, şunche o, ayalde, çaygen çaygen bu nilmaydi deganlar juda bo'lsa shuncha bo'ladimi shunchaga ham bormaydi o'zi odatda ayolni o'psa insonni og'ziga ayoldan kiradigan sulak miqdori og'zini chayganchalik ham bo'lmaydi aslida ya'ni ha, unda nima bu deganlar ana bu katta bir qiyos ilmiga rasululloh mana shu hadis bilan asos solganlar mana qarang demak ayol kishini o'pishlikni rasululloh salllohu alayhi vasallam odam og'ziga suv olib mez mazmaza qilihligiga qiyoslayaptilar odam og'ziga suv olib mazmaza maz, qilishligiga qiyoslayaptilar endi odamlarga hozirgi kunda aytyapmizu mana gapirsangiz gap ko'p endi mayli fitna chiqmasligi uchun indamaysiz mana shunaqa narsalarni qiyos qilsangiz kallasi chaqmaydi ya'ni bir narsani boshqa narsaga qiyoslasangiz masalan keyin mana ro'zador holda ayolini o'pish mumkinligiga har xil ulamolar so'zlaridan e, misollar keltiribdilar hattoki ba'zi ulamolar aytgan ekanlar mana ro'zador holda o'pish xotiniga teginish kerak bo'lsa mustahab degan ekanlar qayerdan oldi mustahab degan narsani rasululloh qilyaptilarmi rasululloh qilgan ish mustahabmi sunnatmi demak kerak bo'lsa bu inson buni ko'rsatib qo'yishligi joiz qilib ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallam keyin mana hozir umarga masalan bir past sabr qil kechqurun o'pasan xotiningni o'pmay yuribsanmi yemil soat xotining oldingdaku demaganlarku yoki yuqorida oysha onamiz ham qarang jiyanlar abdulloh ibn abdurahmon abu bakrga iftordan keyin o'p demaganlarku xotinini to'g'rimi demak oysha onamiz nima sen ro'zador bo'lsang ham xotiningni o'pmayapsan degan gaplari bunga o'xshagan qancha rivoyatlarda o'tyapti umu salama bilan bo'lgan hodisalari umu salamani o'g'liga rasululloh aytganliklari umar ibn abu salamaga yoki hafsonamizdan oysha onamizdan kelgan rivoyatlar hammasi dalilki bu narsani o'sha joizligini ko'rsatib berish uchun qilishlik ham bir sunnat kerak bo'lsa shuning uchun ham mustahab degan ekan ulamolar ba'zilar bunda hech qanday bir karohiyat yo'q xullas xullas tushunarlik bu yerda har xil yana gaplarni keltiribdilar oxirida mana navoiyni so'zini o'qib yakunlaymiz agar o'psa lazzatlansa ham kerak bo'lsa mazi chiqsa ozroq o'zidan mani chiqmadimi bo'ldi hech narsa yo'q degan ro'zasi ham ochilmaydi hech qanday bunda ixtilof yo'q deganlar mana bu narsa hasan basriydan shabiya abu hanifa abu saurdan kelgan va bi deganlar yana boshqa ulamolardan keyin masalan imom molik lekin ro'zasi ochilib ketadi maziy chiqsa degan gaplarni aytgan ekanlar lekin bu gap botil ro'zasi ochilmaydi asulloh alalayhi saslam chunki hadisda buni shart qilmadilar o'pkin lekin mazing chiqmasin demadilar tabiiyki o'psa o'zi mazi chiqadi ham shuning uchun ham u gap ochilib ketadi ro'zasi degan narsa mazi chiqsa to'g'ri emas u ho'p shug to'xtaymiz mavzu yana davom etadi keyingi mavzuda ho'p agar endi o'psa ushlasa mani chiqib qo'ysachi keyin ya'ni shahvati qonib qolsa keyin u nima bo'ladi ro'zani hukmi shu haqidagi mavzu ekan keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz